bugun robert sharmaning ferrarisni sotgan rohib kitobini e'tiboringizga havola etamiz istaklarning amalga oshishi va o'z os taqdirini izlash haqidagi masal 1 bob hayotni oldindan aytib bo'lmaydi har bir daqiqani qadrlang bir paytlar 3000 ming yevroga yaltiroq kostyumlari bilan mashhur bo'lgan va sud ishlarida g'alaba qozongan julian mentl sud zalining o'rtasida yotib keng qo'llamli yurak xuruji bilan o'z hayoti uchun kurashdi Julian badavlat oilada tug'ilgan edi u kasb tanlashda u o'zining asl nasabi va ota onasining xohishiga ham amal qilmagan unga shunchaki qonun yoqqan bu unga keyin intellektual vazifalarni taklif qildi huquq uni rostakamiga jonlashtirardi julian qonunni yaxshilik tarafida kurashadigan qurol sifatida qabul qildi buning tasdig'i sifatida ko'p yillik muvaffaqiyatli sud amaliyoti va uni dollarli millionerga aylantirgan bir necha ming yutuq ishlari bo'lgan ammo bir soniyada uning kelajakdagi hayotini o'zgartirgan va katta ta'sir ko'rsatadigan fojiza yuz berdi muammo shundaki hech kim julianning yordamchisiga nima bo'lganini aytmadi hamma narsa sir bilan qoplangan edi ikkinchi bob sirli mehmon ushbu kitobdagi hikoyatning qolgan qismi keng qo'llamli yurak xuruji bilan bog'liq vaziyatdan oldin u bilan ancha vaqt ishlagan julianning yordamchisi nuqtai nazaridan bo'ladi boshladik shunday qilib men julianni 17 yildan ortiqroq bilaman meni uni sherigi yozda stajyor sifatida ishga oldi shunday qilib men u bilan shu vaqtgacha ishladim va karyeramda menga o'rgatgan hamma narsa uchun undan minnatdorman u bilan birga sud ishlarida cheksiz g'alaba qozonamiz deb o'ylardim lekin o'sha kun keldi sud zalining o'rtasida julian Mentelning katta yurak xuruji haqidagi xabar meni va hamkasblarimni hayratda qoldirdi xudoga shukr, u bilan hammasi yaxshi edi kasal xonada davolanib bir necha kundan so'ng chiqdi ammo unga advokat sifatidagi martaba unga yetarli deb qaror qildi shundan keyin men uni boshqa ko'rmadim va bor e'tiborimni faoliyatimga qaratishga qaror qildim julian bilan olingan bilim va tajriba tufayli men tezda martaba zina ko'tarildim lekin o'zimga xotinimga va ikki farzandimga juda kam vaqt ajratardim to'g'rirog'i deyarli vaqt qolmasdi yillar ortidan yillar o'tardi o'ta gavjum kunlarning birida kechki payt ishxonada tunab ertangi oxir sud majlisi uchun qog'oz qalamlarni saralashim aniq bo'lganida yordamchi menga mehmon kelganini aytdi yordamchim band ekanligimni aytdi lekin u turib oldi va darhol qabul qilishimni talab qildi istisno sifatida men ofisdan chiqdim va men uchun notanish taxminan o'ttiz besh yoshlardagi ko'zlari yonib ketgan va juda yaxshi kiyingan yosh sog'lom yigitni ko'rdim bu bir necha yil oldin to'satdan g'oyib bo'lgan o'sha u mental edi uchinchi bob julian mentalning aql bovar qilmaydigan o'zgarishi julianga qarab qanday qilib nafas qisilishi bo'lgan keksa semiz odamdan yosh faol sog'lom yigitga aylanish mumkin ekan deb hayron bo'ldim qiziq mangu yoshlik sirini topdimi karyera poygasi paytida ruhiy va jismoniy stress julianning ruhini charchatdi va shifokor unga ultimatum berdi martaba yoki hayot u butun mulkini sotib hindistonga jo'nab ketdi u yerda yurtma yurt, -yurt kesib o'ziga kela boshlagan ko'ngil xotirjamligi qalbiga joylashib u kulishni o'rgandi u yerda u o'zini topishga harakat qildi hindiston unda ko'plab yangi va yorqin tuyg'ularni uyg'otdi bir kuni julian yogi krishnan bilan uchrashdi u ham julian kabi advokat bo'lgan va unga o'zini topishga yordam bergan u unga insonning ichki imkoniyatlarini ochish va bir butun sifatida uning ruhi va tanasini yangilash usullariga ega bo'lgan Sivana donishmandlari jamoasi haqida gapirib berdi ammo muammo shundaki ular qayerda yashashlarini hech kim bilmas edi ular faqat himoloy tizmasidagi tog'larning qoq markazida yashashlarini bilishardi ammo barcha qiyinchiliklarga qaramay julian ularni topishga qaror qildi mashaqqatli va eng qiyin yo'lni bosib o'tib u mo'jizaviy tarzda uni sevana jamoasiga olib borgan donishmand romani bilan uchrashishga muvaffaq bo'ldi to'rtinchi bob sivana rohiblari bilan ajoyib uchrashuv sevana butunlay atirgul bog'lari bilan qoplangan kichik aholi punkti edi aholi punkti o'rtasida julian tailandga kelgan sayohatlarida ko'rgan ibodatxonalarga o'xshash uzumzorlar ostida yashiringan mabad bor edi uning atrofida sevananing donishmandlari yashagan kichik kamtarona uylar bor edi julian tez orada ularning aholisi bilan tanishdi ularning barchasi yogi kabi ko'rinardi ramon uning hamrohi ok va bu jamoaning oqsoqoli va rahbari bo'lib chiqdi u yerda undan ortiq erkak yo'q ularda uni nima ko'proq hayratda qoldirgani noma'lum ajoyib jismoniy shakl yoki u uzoq vaqtdan beri metropolga ishlayotgan tinchlikmi sevan ayollari uni sehrlashdi ularning harakatlarida va kiyinishlarida g'arb ayollariga xos shoshqaloqlik va shoshqaloqlikdan asar ham yo'q edi ammo sevan aholisining yuzlari katta ta'surot qoldirdi har biridan yoshlik jozibasi nafas oldi garchi ularning barchasi yetuqlik bosqichidan o'tgan va u biron bir yuzdagi ajinlarni qarilik alomatlarini ko'ra olmadi keyin u nihoyat yo'qolgan jannatni qo'lga kiritganini tushundi bu yerda u o'znikilar orasida bu yerda uning martaba ortidan yugurishi shon Şu shuhrat va boylikka intilishga adashgan ruhi kuchayib o'sadi beshinchi bob buyuk donishmandlarning shogirdi muvaffaqiyatli advokat ko'zlar xira va hayotning ma'nosini yo'qotgan millionerdan sivandagi ma'rifatli hind yo'giga o'tgan julianing bu hayajonli hikoyasini tinglab men o'ylab qoldim o'sha yurak xuruji bilan bog'liq voqeadan so'ng yetarlicha tajriba to'pladim va o'z ofisimni ochdim buyurtmalar ko'payib sudda g'alaba qozongan ishlar va ularning qiymati ortib borardi ammo menga har doim nimadir yetishmasdi men oilam va farzandlarimni kamdan kam ko'rardim chunki kechkacha keyingi ishning murakkab nozik tomonlarni tushunishim kerak edi hayot zerikarli va ma'nosiz bo'lib qoldi julianga qaytaylik jamiyatda u tez tez o'z o'rnini topdi har kuni u ramonning ta'limotlari va bilimlarini o'zlashtirgan holda u tana va ruhning yashirin imkoniyatlarini haqidagi sirlarni ilojini boricha tezroq ochib berishni orzu qilardi ramonni u ota sifatida qabul qildi u o'zining ko'p asrlik donoligiga ta'zim qildi va u o'z navbatida qiziquvchan sobiq advokatdan bironta ham bilim donasi qolmasligini ta'minlashga harakat qildi julian bildiki endi bu amaliyotlar faqat tashabbuskorlar uchun mavjud biroq bir vaqtlar ular hamma uchun mavjud edi ko'p soatlik amaliyot va qadimiy bilimlarni o'zlashtirgandan so'ng julian uyg'unlikka faqat ikkita fazilat orqali erishish mumkinligini tushundi bu o'z his tuyg'ularini va o'z harakatlari va qarorlari uchun javobgarligini nazorat qilish qobiliyatidir ba'zan julian va yogeramon qarag'ay sahrosiga borib uzoq vaqt yurishdi ba'zan ular quyosh botishi va chiqishiga qarab suhbatlashishdi sobiq advokat 3 haftadan keyin tanasidagi jismoniy o'zgarishlarni sezdi qadimgi amaliyotlarni har kuni qo'llashdan bir oy o'tgach u uzoq vaqtdan beri orzu qilgan tinchlikni his qildi u aqliy va jismoniy kuchi qanday oshganini payqadi yonoqlarida qizarish paydo bo'ldi va hayotiga ma'no kirdi koinot mo'jizalari koinotdir faqatgina u insoniyat qalbidan joy oladi muhimi sizning ichki o'sishingiz ongni tozalamasdan na ma'naviy uyg'unlikka na jismoniy farovonlikka erishish mumkin emas o'zimga yaqin insonni qanaqa qilib yaxshi ko'rishim mumkin agar men o'zimni sevmasam 6 bob ruhiy o'zgarish siri julian tezda sivanga moslashdi va badiiy yoshlik va salomatlik manbai haqida bilimga ega bo'lish bo'yicha ta'limotlarni o'rgandi bu manba har bir insonga mavjud uni tushungan har qanday darddan shifo topib juda uzoq umr ko'radi hammasi juda qiziq edi lekin agar men uni shaxsan tanimaganimda voqea haqiqatga to'g'ri kelmaydigandek tuyulardi men julianning hikoyasiga shubha qila boshladim ammo uning kasal keksa advokatdan pahlavon sog'lom erkakka aylan haqiqati o'z os o'zidan aytib turardi o'z os o'zini bilish va o'z os o'zini tozalashning barcha usullari bir oy davomida bajarilishi kerak o'z ustingizda olti yuz yetmish ikki soat ishlang va buning evaziga orzularingizdagi hayotga erishasiz ichki o'zgarishlar sizning tashqi hayotingiz va tashqi ko'rishingizni aks ettiradi hayotingizni o'zgartirishga yordam beradigan yettita xayrihonlar bitta kichik masalda ko'zlaringizni yuming va ajoyib bahor bog'i orasida gullaydigan o'tloqda o'tirganingizni tasavvur qiling havo hayotda uchramaydigan gullarning hidiga to'la tinchlik mayoq sizning e'tiboringizni tortadi garchi bu yerda qanday paydo bo'lganligi aniq bo'lmasada chunki bu hududda na dengiz na kеmalar bor to'satdan minoraning g'ijirlagan eshigidan qisiq ko'zli def chiqib keladi va u deyarli kiyimsiz def summu kurashchisiga o'xshaydi u yalang'och va faqat uning sonlari qandaydir pushtirang sim bilan bog'langan tez orada bog'ning o'rtasiga borib qarasa polda sof oltindan yasalgan sekundamer yotganini ko'radi uni olib qo'lidan chiqaradi go'yo butun bir tonna og'irligi bordek def chalqancha yiqilib go'yoki o'layotgan edi u nafas olishdan to'xtaydi sari qatirgul ko'z o'ngingizda devning yonida gulaydi va polvon birdan uyg'onib hech narsa bo'lmagandek o'rnidan turdi va keskin chapga burilib g'ayrioddiy bir narsa uning e'tiborini tortdi siz boshingizni xuddi shu tomonga burasiz va yorqin olmoslar bilan qoplangan yo'lni ko'rasiz bu yo'l polvonni o'ziga chorlaydi va u shu yo'lda qo'rqmasdan yuradi bu yo'l ma'rifat sari yetaklashini ichki tuyg'u bildiradi yettinchi bob yerdagi eng sehrli bog' julian menga masaldagi belgilarning har biri nima anglatishini tushuntira boshladi bog'dan boshlaylik tasavvur qilinga siz bog'bon edingiz va o'zingiz yoqtirgan noyob va juda chiroyli gullarni o'stirsangiz va men sizning bog'ingizga keldim va bu gullarning hammasini zahar bilan sug'ordim siz g'azablanasizmi deb so'radi julian bo'lmasamchi men javob berdim ko'ryapsizmi u davom etdi va ko'p odamlar o'z bog'iga hammani kiritishadi va bog'lardagi gullarni so'lib hattoki o'lib qolsa hayron qolishadi bizning ongimiz unumdor tuproqli ajoyib bog'ga o'xshaydi ong bog'ni begona o'tlardan tozalang va hosil mo'l bo'ladi 8 bob ruhning olovini yoqing o'zingizga ishoning mayoq haqida nima deish mumkin har bir inson hayotida maqsadi bo'lishi kerak hayotning asosiy maqsadi bilan o'zingiz uchun mayoq o'rnating shunda siz hech qanday bo'ronlardan qo'rqmaysiz shunda siz oldingizda hamma narsani aniq ko'rishingiz mumkin siz haqiqatdan ham hissiy moddiy va jismoniy jihatdan nimani xohlayotganingizni ko'rasiz bugungi kunning kichik muammolari bilan chalg'itishga vaqtingiz bo'lmaydi donishmandlar buni harma deb atashadi har bir insonning o'z iste'dodlari bor siz ularni kashf qilishingiz va maqsadingizga erishish uchun mohirlik bilan ishlatishingiz kerak ish va lavozimni o'zgartirish orqali o'zingiz haqiqiy shaxsingizni topishga harakat qilsangiz bu xavf kabi bo'lishi mumkin lekin aslida bu o'zingiz olib boradigan to'g'ri yo'l ushbu masalni eslab maqsadingizni izlang shunda hayot mazmunga to'ladi to'qqizinchi bob o'zini tarbiyalagan kishi aqllidir o'zingizga bo'lgan ishonchni yo'qotmang shunda omad sizdan qaytmaydi har kuni ongingiz ham ruhiy ham jismoniy salomatligingiz bilan ishlash uchun vaqt ajrating qadimgi Ramona donishmatlari odam odatdagidan oshib ketganda tezroq o'sadi deb ishonishgan biz ongimizda barcha cheklovlarni yaratamiz va faqat doimiy ravishda o'z cheklovlarni yengib o'tish orqali tanada va ongda yashirin energiya chiqariladi oldin qilishdan qo'rqqan narsangizni qilishdan qo'rqmang tong otguncha turing va quyosh botishidan zavqlaning chegaralaringizni o'rganing va qo'rquvlaringiz ro'yxatini tuzing va keyin ularga urush e'lon qiling va ularni mag'lub qiling faqat qo'rquv yo'qligini tushunganingizda hayot boshqa ranglar bilan porlaydi va siz hayotingizning ustasiga aylanasiz ma'rifatlilar oddiy odamlar chidab bo'lmaydigan ishlarni qiladilar ular kayzen falsafasi o'zida mujassamlashtirib yashaydilar ularning kuchlarini cheklaydigan qo'rquvlar kartalar uyi kabi qo'llab tushadi baxt siz xarmaningizni bajarishingizda keladi bo'yi uch metr va og'irligi besh yuz kilogram bo'lgan bu summo kurashchisi belbog'ida pushti sim o'rnatilgani nimani angladi deb so'radim juliandan bu kayden falsafasining kuchligini bildiradi doimiy o'z o'zini takomillashtirish uchun bu uning vazifasi dharma va yer yuzida tinchlik va baxt topishga olib keladi o'z o'zini bilishni o'rganish uchun kuniga kamida bir soat vaqt ajratish kerak keyin ishlar yaxshilanadi va kuch kuchayadi ammo barqaror natijaga erishish uchun siz muntazam harakatlar qilishingiz kerak va ularni qo'lga kiritganingizda to'xtamaslik kerak o'ninchi bob summo kurashchisiga qaytish u qanday kiyinganini eslaysizmi u yalang'och edi va sonlarida pushti sim o'ralgan edi u nimani nazarda tutyapti sim o'z o'zini boshqarishni anglatadi sifat bo'lmaganda baxtli hayotni unutishingiz mumkin agar simlar qanday joylashtirilganini eslasak unda ularning o'zlari juda nozik lekin agar siz juda ko'p ingichka simlarni bir biriga qo'yib ularni ulab keyin izolyatsiya qilsangiz ular har qanday narsaga bardosh beradi o'z uz o'zini nazorat qilish va intizom muvaffaqiyatning muhim tarkibiy qismidir irodasi zaif odam hech qachon baxtli bo'lmaydi u o'z maqsadiga erisha olmaydi, olmaydi. sizga odamlarga yoki o'zingizga bergan barcha va'dalaringizni bajarish uchun energiya beradi faqat o'z öz o'zini nazorat qilish insonga erkinlik berishi mumkin uning yo'qligi esa har bir soniyalik ehtiros va istaklarning asridir o'n birinchi bob baqtdan unumli foydalanish yaxshi ishlaydigan ongning belgisidir endi biz masalda oltin sekundamer nimani anglatishini haqida gaplashamiz sekundamer bu bizning hayotimizning vaqti Sivana donishmandlari bilan bir joyda bo'lib bir kuni julianning oldiga opasi kelib unga sandal daraxt sandaldagi qum soat shaklidagi sovg'a berish sharafiga aynan u musharaf bo'lganini aytdi bunday qum soatlar donishmandlarning har biriga bolalikdanoq taqdim etilgan edi. bu soat har bir o'limni va vaqtdan oqilona foydalanish kerakligini eslatadi har bir jonzotning bir kunda yigirma to'rt soati bor va biz bir birimizdan faqat undan qanday foydalanishimiz bilan farq qilamiz kuningizni ish bo'yicha uchrashuvlarga taqsimlayotganingizda o'zingiz bilan uchrashuv belgilashni unutmang ish kunlarining shovqinida ularning yuqori mahsuldorligi uchun o'zingizga va dam olishingiz uchun vaqt qoldirish zarur Pareto qoidasidan foydalanish 20% hollarda natijaning sakson foizini keltiradi agar siz ushbu 20% foiz taomilni harakatga keltirsangiz unda siz haqiqatdan ham bepul odam bo'lishingiz va foydali narsalarga vaqt sarflashingiz mumkin vaziyat sizni biror narsa qilishga undamaydi lekin siz vaziyatni nazorat qilasiz 12 bob borliqning haqiqiy mazmuni sivananing buyuk donishmandlari boshqa odamlardan nafaqat yoshligi va yuksak ma'naviyati balki odamlarga muhabbati ochiqligi bilan ham ajralib turadi ramon julianga bolaligi haqida tez tez gapirib berardi uning har kuni yotish oldidan bugun boshqalar uchun nima foydali ish qilding deb so'raydigan otasi boredi agar javob hech narsa bo'lsa u uni o'rnidan turishga va foydali ish qilishga majbur qilardi odamlar bu yerga nafaqat iste'mol qilish uchun balki dunyoni yaxshiroq qilish uchun o'z ruhlarining qismini berish uchun kelganliklarini anglay boshladilar maqsad bu barcha qobiliyatni o'zingizda topib odamlarga berishdir siz shunchaki boshqa mashinaga yo'l berishingiz yoki nochor uchun burger sotib olishingiz mumkin qurbonlikning hajmi muhim emas uning ma'nosi muhim dunyoni yaxshilash orqali siz o'z hayotingizni yaxshilaysiz 3 bob abadiy saodat siri shunday qilib keling masalaning oxirgi timsolining oxirini eslaylik atirgullar ochilib sumo kurashchisi o'rnidan turganda yaltiroq olmoslar bilan qoplangan yo'lni ko'rib u tomon jaddalik bilan yuguradi bu timsol osoyishta hayotni anglatadi bu haqiqatlarni qabul qilish uchun ko'p vaqt talab etilmaydi ammo ularni amalga oshirish uchun bir oydan ko'proq vaqt kerak bo'ladi bu osoyishta hayot nimani anglatadi bu inson o'z qiziqishiga qarab ergashadigan hayotdir uning sirlaridan biri shundaki siz shu yerda va hozir bo'lishni o'rganishingiz kerak rohatlan dozasini oshirishni to'xtating chunki uni oshirish orqali siz o'zingizni haqiqiy zavqdan uzoqlashtirasiz muvaffaqiyat ajoyib lekin baxt muvaffaqiyatda emas nirvanaga bunday erishilmaydi barcha eng qadimiy hind donishmandlari nirvanaga intilganlar siz hech qanday qayg'urish yoki tashvish holatini his qilmay aksincha qilgan har bir ishingizdan baxt va qoniqish his qiladigan ruhning o'ziga xos holatdir nirvananing paydo bo'lish alomatlari qanday hamma narsada ilohiy izni ko'rganingizda bolalarning kulgusidan topib bahorda oddiy gullarning gullashigacha koinot bizni besabab yaratmagan va siz o'zingizning dunyoga kelishingiz sababini topishingiz kerak masalan Toj Mahal ayolga muhabbat ramzi sifatida yaratilgan va dunyoning sakkizinchi mo'jizasidir Toj Mahal birdaniga qurilmagan gishma g'isht qurish uchun 22 yil vaqt ketgan va oxir oqibat -ok dunyodagi eng go'zal saroylardan biriga aylandi shunday qilib hayotimizda biz hamma narsani va bir vaqtning o'zida kutmasligimiz kerak agar biz harma tomon asta sekin harakat qilsak yaxshiroq bo'ladi barchamizda dharmamizni amalga oshirish uchun hamma narsa bor unga boradigan yo'lning go'zalligidan qanday bahramand bo'lishni biling va barchasi uchun taqdirdan minnatdor bo'l shunday qilib robert sharmaning ferrarisni sotgan rohib kitobida biz ilgari muvaffaqiyatli millioner advokat keyin esa ma'rifatparvar hind yogi bo'lgan julian mentelning juda g'ayrioddiy hikoyasi bilan tanishdik u o'z taqdirini topish uchun muvaffaqiyatli karyerasidan voz kechdi uni sivana donishmandlaridan topib uni sobiq yordamchisi bilan bo'lishdi ishonchimiz komilki bu sizga yoqdi va siz o'zingiz uchun juda ko'p yangi narsalarni o'rgandingiz unday bo'lsa videomizni do'stlaringizga ulashishingiz mumkin kanalimizdagi keyingi qiziqarli kitoblarni o'tkazib yubormaslik uchun ushbu videoga layk like bosing va obuna bo'ling e'tiboringiz uchun rahmat va keyingi haftada ko'rishguncha